Shuncha yil o'lib, tirilib mehnat qilasan. Lekin hosilni olishga kelganda bo'lsa, natija yo'q. Oy, bobo, sekinroq. Kimsan sen, galustik? Men sizni qutqaruvchingizman. Aniqrog'i bular. Boraylik. Qani? Eko gumin. Organik o'g'it. Ha. Buning nima qilib beradi? Bu mahsulot tuprog'ingizni sog'lomlashtiradi. Mahsulotni tezroq hosilga kirgizadi. Eng muhimi, ko'proq hosil olasiz. Qara, galustik bolam. Men ko'plab o'g'itlardan bu yerga foydalanganman. Lekin birortasidan ham hosil olmaganman. Agar bundan ham hosil olmasam, men seni uka topib berib pachag'ingni chiqaraman. Qaroman. Biz mahsulotimizga javob berganmiz. Bundan keyin ham javob beramiz. Bemalol ishlatavering. Undan ham bir ishlatib ko'raylikchi, foydasi bo'lib qolar. Ha. Ey galustik bolama. Aldamabdi ya. Oh. Ey baraka toping. Ey ko'kimidan zoriya. Ey baraka topinglar.